Assalomu alaykum, hurmatli semental ishqibozlari. Bizda yana yomonlaridan kelib qoldi. Chertib olingani kelib qoldi. Bu mollar sotilgandi 155 millionga. Hozir olgan odam labosi bor ekan, bozorga qo'yaman, u qilaman, bu qilaman dedi. O'xshamayroq turibdi, lekin ertagalikka va'da bergan. O'shaning uchun bugun prosta video qilib qo'yapmiz. Ishqibozlari bo'lsa bitta joyga sotiladi. Mollar o'ta udallari. Yeb ichishi, sog'lomligi hamma yo'g'i joyida. Qoramiz sotilgan. Samarqandlik akaga 20 million 500 ga dastavkasi bilan sotilgan. Bu odam zaklab tashlab bergan, bu ham seshanba kuni yuklaysan degan. Hop. Bitta, ikkita, uchta. Bulan 4ta, onunsi 5ta. 5tasi 31 milliondan 155 ga baraka bo'lgan. Ishqibozlari bo'lsa o'sha pulga sotiladi. Mollarda bitta nuqson. Endi ma'lumimiz chayag'ini qayirib olgan. Rosti bu sotilmaydi. 12-15 kunda yaxshi bo'lib ketadi. Mana mollar. Cho. Pachka mollar. Bitta nuqsoni yo'q. Onasi ham sotilaydi, bozorga chiqadi bu. Aloqa uchun telefonlar 194lik 449 0200. Sementalga birga bir tushgan, bu ham oyoq qo'li polvonidan. Donalabga aqabaqa bo'lib qolishi mumkin pullari, lekin bir joyga 31 milliondan kami yo'q.